Zayno 8 yoshda. Urushdan boshqa hech narsa ko'rmagan. Ammo yaxshi ko'rgan o'yini bor. Bekim machoq, hamma narsa. Uning oilasi urush ichidagi Idlibda panoh topgan. Asad, Rossiya va Eron qattiq bombalayapti. Quvvat Asad, quvvat Rossiya, Iraniya. Aglab bitta biz emas, hamma bombardimondan qochyapti. Turkiya chegarani yopdi. Qochadigan joy yo'q. Zayno o'qituvchi bo'lmoqchi, ammo otasi tushkun. Yo'qotilgan kelajak, afsuski. Maktab yo'q, ta'lim yo'q, hech narsa yo'q. Ular Damashq tashqarisidagi g'utadan. Bu kunlarni ko'rganimdan o'lganim yaxshi edi. Hayotim Allohning qo'lida. O'zimga qolsa, o'lganim yaxshiroq edi deb aytaman. Bu juda katta fojia. Ma'asot odamzot uni ko'tarishi qiyin. La havla va la quvvata illa billah, hasbunallohu va ni'mal vakil.